Ali roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir ayol bilan suhbatda shunday dedilarki: "Agar eringni xafa qiladigan bo'lsang, Allohga qarshi chiqasan va o'qigan namozing qabul bo'lmaydi", dedilar. Va eringga yomon gap gapirsang, qiyomat kuni tiling bilan osilasan, dedilar. Va yana aytdilarki, seni mol mulking eringga yordam bermasa, oxirat kuni yuzing qaro bo'ladi, dedilar. Agar eringni mol mulkidan o'g'irlab kimlargadir ulashsang va yana kechirim so'ramasang, unda Alloh seni sadaqangni ham, zakotingni ham qabul qilmaydi, dedilar. Qaysidir ayol erini so'ksa yoki eriga nisbatan qarshi gap gapirsa, unday ayollar do'zaxda tilidan osilurlar. Alloh ularni 1000 yil kuydiringlar deya hukm qiladi, dedilar. Bu gaplarning qarshisiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana dedilarki, agar ering "Alloh sendan rozi bo'lsin" desa, 60 yil sajda qilganlik savobini olasan, dedilar. Agar eringga bir qultum suv bersang, bir yil ro'za tutgan kishini savobidan afzalroq olasan, dedilar. G'usul qilmoqlikka chog'lansang, 1000 ta qurbonlik qilganchalik savobni topasan, dedilar. Erining mol mulkini saqlagan, qarindoshlariga yaxshi munosabatda bo'lgan, 5 vaqt namozni to'kis ado etgan va Ramazon ro'zasini tutgan 1000 marta Ka'bani tavof qilgandan ulug'roq savob oladi, dedilar. Alloh adolatli zot. Ayollarimizga ozgina qilgan amaliga buyuk ne'matlar